Korobka ishi yo'qmi? Yo'q, motorlar raqamsiz ham qilingan. 97-yil обшивка lar yangi qo'yilgan. Salafandan mindingizmi buni? Yangiligidan salafandan mingansizlar? Torpedalar краска bo'lgan, пробег ga so'ralmaydi. Lasetti magnitofon qo'yishgan, pechkalari ishlayapti ekan. Ruli bor. Motorni o'chirish. Mayli. Краска ustiga sepilgan. Mana bu bagajlarning holati yomon emas. Запаска si bormi? Запаска si bor, ha. Запаска, domkrati bor, ha. To'rtta ballonlar holati o'rta holatda. Moshinchamiz yomon emas. Краска dan chiqqan, chiroyli bo'lib turibdi. Bitta ochgan, bitta oldi farasi singan ekan. Ovozi sindi shu ham. Mana motorlar holati, Yangi akkumulyator, yangi akkumulyator. Korobka 5 yillik. Yili 97. Narxi 17 million so'm. Telefon nomi? Telefon nomer 77lik 182 182 67 62. 67 62.